Shu yilning 15-avgust kuni Toshkent viloyatining Yuqori Chirchiq tumanida haydovchi Sardor Saidov Cobalt rusumli transport vositasini boshqarib ketayotib, shu yo'nalishda o'zidan oldinda harakatlanib ketayotgan KamAZ avtomobilining orqasiga kelib uriladi. Yo'l transport hodisasi natijasida Cobalt haydovchisi voqea joyida vafot etadi. 18-avgust kuni yana shu tuman hududida haydovchi Dilshod Ismatov yuk avtomobilini boshqarib ketayotganda yo'lning o'ng tomonidan chap tomoniga kesib o'tayotgan piyodani urib yuboradi. Natijada piyoda og'ir tan jarohatlari olib shifoxonada vafot etadi. Viloyat ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari ushbu holatlarni endilikda keng jamoatchilik hukmiga havola etib, kelgusida bu kabi holatlar takrorlanmasligining choralarini ko'rishmoqda. Respublikamiz hududida karantin qoidalarining yumshatilishi munosabati bilan avtomobil yo'llarida transport vositalarining oqimi ancha ko'paydi. Transport vositalarining oqimining ko'payishi va haydovchilarning yo'l harakati qoidalariga amal qilmasligi oqibatida birgina Toshkent viloyatining Yuqori Chirchiq tumanida 3 og'ir oqibatli yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Ushbu yo'l transport hodisalari Yuqori Chirchiq tumanining barcha mahallalarida muhokamalar qilinib, u yerdagi haydovchilarga targ'ibot va tashviqot ishlari amalga oshirildi. Bu kabi ishlar viloyatning barcha tuman shaharlarida amalga oshirilmoqda. Ushbu yo'l transport hodisasi sabab Yuqori Chirchiq tumanining Istiqlol mahalla fuqarolar yig'inida ham uchrashuv o'tkazildi. Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari yig'ilganlarga yo'l transport hodisalari va ularni keltirib chiqarayotgan sabablarini tushuntirish barobarida hodisalarni kamaytirish uchun amalga oshirilishi lozim bo'lgan vazifalar haqida gapirishdi. Karantindan keyingi ochilgan yo'llarimizda to'liq hozir transportlar vositalari harakatlanmoqda. Shu sababli Toshkent viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasidan targ'ibot tashkilot ishchilari guruhi kelib, mahallamiz faollarining orasida shu yo'l harakati hodisalarini oldini olish bo'yicha ishlar olib borildi. Bu yig'ilishimizdan maqsad harakatlanish madaniyatini ham oshirish. Yo'ldagi xizmat qilayotgan xodimlarimizga aholi tomonidan jamoatchilik nazorat guruhlarini qo'shib tushuntirishlari olib borish maqsadimiz. Yig'ilishda ko'tarilgan masalalar yuzasidan tegishli qarorlar qabul qilindi.